جهاندگی سنگی وزید. Yaponiya Rossiyaning muddatilgan aktivlardan tushgan daromadlar hisobidan Ukrainaga 3 milliard dollar ajratishni rejalashtirmoqda. Kyodo agentligi. NATO bosh kotibi Shimoliy Koreya askarlarining Kursk viloyatiga yetib kelganini tasdiqladi. Men Shimoliy Koreya qo'shinlarini Rossiyaga yuborilganini va ular Kursk viloyatiga joylashtirilganini tasdiqlay olaman, deya ma'lum qildi Mark Rutte. Xitoy Qo'shma Shtatlardan koinotni harbiylashtirish bilan shug'ullanishni bas qilishni talab qilmoqda, deya ma'lum qildi Xitoy Tashqi ishlar vazirligi. Polshaning Rossiya hamda Belarus bilan chegarasida barpo etiladigan Sharq qalqoni mudofaa tizimi loyihasi Polshani Rossiya tajovuzidan himoya qilishga qaratilgan, dedi Polsha rahbari Andjey Duda. Shimoliy Koreyaning urushdagi ishtiroki Putinning umidsizligidan dalolat beradi. NATO Janubiy Koreya Ukrainaga to'g'ridan-to'g'ri qurol yetkazib berish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Bloomberg nashrining yozishicha, agar bu sodir bo'ladigan bo'lsa, Shimoliy Koreyaning Rossiyaga yetkazib berishni hisobga olsak, urushga dunyodagi eng yirik 2 artilleriya kuchlari jalb qilinadi. Isroil mudofaa vazirligi Iron Beyam lazerli havo mudofaa tizimlarini yetkazib berish bo'yicha 500 million dollarlik shartnoma imzoladi, deb xabar bermoqda Inet portali. Ushbu kelishuv yangi davrni lazerdan mudofaa tizimining davrini anglatadi, dedi Isroil mudofaa vazirligi bosh rahbari Eliyar Zamir. Uning aniqlik kiritishicha, birinchi yerdagi lazerli havo mudofaa tizimlari 2025-yilda ishga tushadi. Turkmaniston Rossiyaga gaz berishni to'xtatdi. Turkmaniston Moskva bilan yonilg'ining yangi narx bo'yicha kelisha olmaganligi sababli Rossiyaning Gazprom kompaniyasiga tabiiy gaz yetkazib berishni to'xtatdi. Bu haqida Turkmangaz bosh rahbari ma'lum qildi. Shimoliy Koreya Rossiyaga yosh va o'qimagan askarlarini yubordi. Wall Street jurnali. Ukrainaga qarshi urushda qatnashish uchun Rossiyaga yuborilgan Shimoliy Koreya harbiylari teksi yerlarda jangovar amaliyotlarni o'tkazishga yaxshi tayyor emas, deb yozmoqda Wall Street nashri. Tahlilchilarga ko'ra, bular asosan yosh, jismonan zaif askarlar bo'lib, ularning aksariyati Shimoliy Koreyani birinchi marta tark etgan va faqat tog'li Janubiy Koreyada amaliyot qilishga o'rgatilgan. Janubiy Koreya mudofaa vaziri Kim Yo-hyon ularni to'plar yemi deb atagan. Biroq ekspertlarning fikricha, birinchi guruh tajribali askarlar uchun yo'l ochishi mumkin. Ukrainaga g'arblik hamkorlarining qo'llovi yetarli bo'lmagani sababli Donetsk oblastining janubidagi front chizig'i barbod bo'lmoqda. Bild harbiy sharhlovchisi Yulian Ryopki. Hududiy miqyosda kuniga 2,5 km masofa yo'qotilmoqda. Bunday suratlarda Rossiya yarim yil ichida Dnipropetrovsk oblast chegarasiga chiqib oladi, deb yozgan Ryopki. Kreml Lukashenko saylanganidan keyin namoyishlar boshlansa, Belarusga kuchlar yuborishga va'da berdi. Belarusda prezidentlik saylovlari 2025-yilning 26-yanvarida bo'lib o'tadi. Lukashenko yana nomzodini ilgari surmoqchi. Zelenskiy: AQSh siyosati o'zgarsa, Ukraina uchun juda qiyin bo'ladi. AQShning yangi rahbari kim bo'lishini hozirdan aniq aytish qiyin. Agar siyosat butunlay o'zgarsa, qanday chora topish haqida o'ylashimiz kerak bo'ladi, dedi Ukraina rahbari.